Dizake? 2012. 2012 yıl gazel. 86 dediniz ha? 86 yıl Uazik. Aka, moshinamiz chota qilib chiqilganiga o'xshayapti moshina. Uaz so'ragan obunachilarimizga davom etamiz, davom etamiz. 90 yil Uazik. Aka, motorlarimiz qanaqa motor bu? 81. 81 yil. Moshina holatini mana bir tamiz. Yili 2010 yil. Aka, bu orqalarga hamma narsa dokument ishlari hamma narsasi bo'lgan, ha? Hamma gazel bor ekan, 95 yil yuk ortar moshinamiz. Aka, motorlarimiz qanaqa motor? Jila aka, 2006 yil gazel. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana biz yilimiz o'tgan safar olingan, mana bu gazel degasi ruxsat berishmayapti. Necha aka? 12. 2012. Xo'p aka, motorlar qanday? Qachon bo'lgan motor? Aka, yili necha buni? 90. 90 yil. Motorlarimiz qanaqa motor aka? Motor o'ziniki. Motor o'ziniki. 53. 2012 yil. Motorlarimiz sotka motor debdi akam. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etayapmiz. Gazel qatoriga keldik. Pasajirni gazel so'ragan obunachilarga. Yili nechik desak aka? 2012. 2012 yil gazel. Pasajirni so'raydigan akalarga, rayonlarga qatnaydigan shaxsiy akalarga rosa mos mashinamiz. Bu motor qanaqa motor aka? Sotkami? Motor sotka. Motorlarimiz sotka motor. Qachon bo'lgan oxir marta? Yaqinda bo'lgan. Umuman moy poy yemaydi. Qachon o'sha yaqindasini ham aytinglar obunachilarimiz yaqinda degan endi. Bo'lgan yo'q. 1 yilda bo'lgan yo'q hali. Motorimiz moy yemaydi lekin. Tushunarli. Motorlarimiz moy yemaydi. Rullarimiz gidravlik ekan bularda ham. Prostoymi? Prostoy. Prostoy rullarimiz. Tushunarli. Kraskamiz qanday? Mashinani kraskasi. 3-4 yil bo'ldi biz o'zimiz kraska qilmaganmiz. Ha, tushundim. Shunda siz ikkinchi qo'lmi shunda? Ikkinchi qo'lim. Xo'p, mashinamiz ikkinchi qo'l, shunda boshqadan olganmiz debdi. Kraskasi hozir sizda nima bo'lgan kraskasi? Kraskasiga kraska bo'lmagan. Sizda udar-pudar bo'lgan bo'lmaganmi? Yo'q, uni olding igastachi. Baribir bir surib o'tgan kusiz. Yo'q, bo'lmagan degan. Tushunarli. Bo'lmagan. Xo'p, mashinani umuman udarlar bo'lmagan debdilar, akam o'zim minganman debdilar, lekin mana kraskalari ham yaxshi turibdi-da hali. Endi bari urilgan bo'lganda ham kraskalarida bilinardi-ku. Sarg'ayib qolgan joychalari. Mana mashina holati. Tippada gaz baloni ishlatyapman aka, ishda bor. 4 ta zavodskoy baloni bor. 4 ta zavodskoy baloni bor. Balon holatlarimiz ko'rsatib o'taylik. Balon holatlarimiz o'rta holatda. Hammasi bir xilmi? Bir xil. Hammasi bir xil o'rta holatda. Bu zadnimosada ovozi bormi, yo'qmi? Zadnimos korobka motorda umuman aybi yo'q. Hamma narsasi joyida mashinaning. Joyida. Tushunarli. Pichkalari ham bor-a? Pichkami? Pichkalari yaxshi. Ha, pichkami, ichki hammasi. Xo'p, mana mashinamiz nechta o'rinda xudo xolasa 2 ta, 4 ta, 5 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta, 13 ta odammi? Nechtagacha polojniy? Hujjatida 13 ta mana. Hujjatida 13 ta. Nechtagacha polojniy biz bularda? 13 tami? 13 taga. 13 tagacha polojniy mana 13 ta sidenamiz bilan bor. Ana holati. 13 ta polojniy. Tipida luklarimiz ham bor. Pastali donalarimiz bor, ko'rib o'tasizlar o'zlaring. Ana endi mashinamizda shafir o'tadigan joy qismini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, ichki apshkalar ko'rib o'tasizlar o'zlaring. Sidena holatlarimiz o'rtada mana ikkita sidena holati, skorer ichaklarimiz 5 talik, oldi torpedada singan yorilgan joylarni qidirib ko'ramiz. Mana shu barchani ochilib ketmasligi uchun samolyot qilib qo'yishibdi. Magnitofonlarimiz, radio rullarimiz, mana bu tablolarimiz. Skor ichaklarda aytib o'tdik. Leon bilmarimiz pastda bor. Probegi qancha bo'lgan buni? Probegi. Qaramabman-da. 471 000. Pashta 5 kuruk, ha? Mashinamiz pashta 5 kuruk, hali mashinamiz unaqa probeglar qaytarilmagan debdilar. Tushunarli. Bitta zavod qilasin. Motorni bitta eshitsin obunachilarimiz. Mana motorlarni o'zlaring eshitib o'tdilaring. Aka, narx qancha buni? 70 000 so'rayapmiz. 70 000 so'rayapsiz. O'tib berayotgan yo'q. Qayerda mashinasi dedingiz? Yangobod tumani. Mashina Jizzax, Zomi Yangobod, ha?
Moşina Jizzax zomun Yangobodning moşinasi. Aka mahallada qancha qildi o'zlar endi? Baribir endi unisi musga sotaman deb ko'rgansiz. So'radi, berganimiz yo'q. 60 million naqdmi? Naqd. Vikipga chiqadimi? Yo'q. Barterga bo'ladimi? 1-2 oy narsasiga imkon bormi? Endi o'zimiz mahalliy moshinda bo'lsa, Daivolar, ha? Devo. Ha, Daivolar bo'lsa, xo'p, barterga imkon bor ekan, qolganiga barterga imkon yo'q debdilar. Aka 60 millionga bermaganingizga berasizmi? Salqo'stalar edi. 60 millionga qo'shadi? 60 millionga qo'shasizlar, 1-2 oy pul yetmay qolganiga ham imkon bor-a kutib turishga. 1.5 oyga xudo xolasa kutishga imkon bor deydilar. Telefon nomeringiz? 94lik 754 51 81 nomerlarga telefon qilasiz. Anvar akamga telefon qilasiz. Mana Anvar akam, Yangobodli akam. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. UAZ-iklarga keldik akalar, yuk portar mashinalarga. UAZ-iklardan davom etamiz. 86 dedingiz-a? 86-yil UAZ-ik. Aka, mashinamiz chota qilib chiqilganiga o'xshayapti mashina. Xo'p, pul 100% bo'lganmi? Qancha bo'ldi? Necha oy bo'ldi bo'lganiga? 5-6 oy bo'lib qoldi. Motorlarimiz qanday? Sotgan motormi? Yo'q, 20 tur 01. 20 tur 01 da mashina motori. Motor moy emaydi. Zadni emas. Ovozda bormi yo'qmi? Zo'r, ramalari butun. Oldan o piridoklar ham ishlaydimi? Ishlaydi. Oldi piridoklar ham ishlaydi, hammasi yaxshi deb turar. Mana mashina holatimiz. UAZ'ik so'ragan akalarga, UAZ'ik so'ragan obunachilarimizga. Aka, balonlar 4 oy ham yangi? Yangi. 4 tilasi ham yangi balonlarimiz. Mana bu taglari. Aka, tippasida tentiga dokumenti bormi yo'qmi? Yo'q, tentiga yo'q. Tippaga tentiga dokumenti yo'q. Bu nechinchi qo'l mashina? Birinchi qo'l. Birinchi qo'l. O'zlaring olgansizlar, o'zlaring qilib chiqqansizlar mashinada, tushunarli. Xo'p, salon holatlarini ko'rsatamiz. Menimcha bu UAZ-ikka, GAZ 500 ZL-ga idealni salon bu salon deb o'ylayman men. Qolganini sizlar agar xatoliklar bo'layotgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Xatoliklarimiz, kamchiliklarimizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Kolonkalarimiz, magnitofonlarimiz bor. Mana patologik holatlarimiz. Sidrenlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Ana oldi torpeda holatlari bu mashinamiz salon ichki qismi. Pastida mana lironimlarimiz ham bor. Aka, buni narxi qancha? Buni 65 ming so'rayapti. 65 so'rayapsiz, kelishayotgan joyi bor. Aka, 1-2 oy nasiyaga, Wikipedia chiqadimi? Yo, Wikipedia chiqmaydi. Wikipedia chiqmaydi. 1-2 oy pul yetmay qolsa kutishga imkon bormi? Kutishga imkon bor. Xo'p, 65 million narxi, 1-2 oy kutishga imkon bor debdilar. Telefon nomeringiz aka? 88-lik kodi bilan 326 72-77 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Charchamang. UAZ so'ragan obunachilarimizga davom etamiz, davom etamiz. 90-yil UAZ-ik. Aka, motorlarimiz qanaqa motor bu? 21 motor. 21 10 motor, ha? Xo'p, motorlarimiz 21 motor. Motorlarimiz qanday? Moy yeydimi, yemaydimi? Qachon bo'lgan oxir marta? O'tgan yil kuzda qilingan. O'tgan yil kuzda bo'lgan, undan keyin ishlab yurgan mashina. Motorimiz shu kunda moy yemaydi, xarajat yo'q. Zadni mosta ovoz bormi yo'qmi? Ovoz yo'q. Korobkalarimiz yaxshi. Korobka. Peridok ishlaydimi? Korobka. Peridoklar ishlaydimi? Peridok ishlamaydi. Korobka boshqa korobka. Peridok ishlamaydi, eshitdilaring. Mana mashinamiz holati. Aka, balonlar orqa ikkita balon yangimi? Orqa ikkita balonimiz yangi, oldi ikkita balon rabochi yaxshi holatda debdilar. Gaz balon nechta aka? 4ta gaz balon. 4ta gaz balon. Xudo xolasa nechkilami yurasiz bu bilan? 300 dan ziyod yuradi. 300 dan ziyod yuradi, tushunarli. Mana bu mashinamiz tag holatlari. Bu endi korobka almashganga peridoklar ishlamaydi-da? Ha, tushunarli. Gaz o'ynib qo'yibdilar. Ana endi salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu mashinamiz salon holatlari. Eshiklarda ko'rib turibsizlar. O'zlari lilonim qilishibdilar eshiklarga, mana pastlarda ham lilonim holatlari yaxshi holatda turibdi. Mana bu patologik holatlarimiz. UAZ-ik so'ragan obunachilarga. Aka, narx qancha buni? 40 million kelishayotgan joyi bor-a. Qayerda mashinasi? Paxtakorda. Mashina Jizzax Paxtakorda mashinasi. Tushunarli. Tentga ruxsat bor. Tentga ruxsati bor. Men o'shani hozir o'shani so'rayman deb turdim. Tentlariga dokumentlari bor ekan. Dokumentlarda hech muammosi yo'q-a? Yo'q. Aka. Wikipedia chiqadimi mashina? Yo'q, naqd. Wikipedia chiqmaydi, faqat naqdga. Pul yetmay qolsa, 1 oy 2 oyga. Nasiyaga imkon bormi? Yo'q, nasiyaga. Faqat naqdga. Xo'p, tushunarli. Faqat naqdga 40 millionga kelishtirib berilayotgan joyi bor ekan. Tushunarli. Telefon nomeringiz aka? 93lik 296 20 67 nomerlariga telefon qilasizlar. 90-yil dedingiz aka? 90-yil. Rahmat, bozoringiz bo'lsin aka.
Hurmatli obunachilar, Zilladan davom etamiz. Samosval Zil yili necha ekan? 81. 81-yil. Moshina holatini mana bir umumiy holatda ko'rib o'tinglar. Xudo xolasa ana endi motorlarini, qolgan narsalarni so'rab o'tamiz. Aka, motorimiz qanaqa motor? Keling. Motorlarimiz Ural motor. Qachon bo'lgan aka oxir marta motorlar? 2 oy bo'ldi. Motorlar 2 oy bo'ldi. Shu kunda ishlab yurgan mashinmi? Shu kunda ishlab yurgan mashin. Motorimiz moy yemaydi. Motordan yaxshi chiqdi, nasib bo'lsa. Radiatorlarimiz ham yaxshimi? Radiatorlarimiz yangi holatda ekan. Ana ko'rib o'tasizlar o'zlaring. Tushunarli aka, zadniy mostada ovoz bormi yo'qmi? Yo'q. Zadniy mostada ovoz yo'q. Qaropkalarimizchi? Qaropkalarimiz ham yaxshi holatda. Ramalarimizchi aka, ramada bitta ulangan joyi bor ekanda. Latka qo'yilgan joyi bor ekanda. Rostova o'nga, ana davob kelganmi? Ha. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana gaz balonga mana bu tippaga ko'tarilganda nagruzka tushmasligi uchun ko'tarib tushirganda mana bu yerga qo'yganman deyshibdi. Kuzib chakalarimiz bordir, ustakalarimiz bordir, bizni kuzatib boradiganlar. Mana shunga o'zaringiz bitta kommentariy yozasizlar, akam to'g'ri qilganmi? Endi egini xudo xolasa kommentariyalarda bilib olamiz. Ustakalarimizdan hammasini ustasi qilgani ma'qul. Mana bu mashinamiz orqa tarafdan ko'rinishi. Aka, bu podyomlik nimani qo'yilgan? Podyomlik ana ko'taradi-ku? Nimaniki? Mazdikimi? Xo'p, podyomnikimiz mazdiki ekan. Balonlarimiz, xo'p, orqa balonlarimiz o'rta holatda, nariga bitta balonimiz charchagan ekan. Nariga tarafni ham ko'ramiz, nariga tarafda ikkita balonimiz ham mana o'zlari ko'rib o'tasizlar, yangi holatdan ozroqqina yurgan. Bitta mana shu balonimiz charchagan ekan. Xudo xolasa akami savdo qilamiz, mana shu baloningni o'tkazib beramiz. Bitta yangi balonga gaplashib beramiz akami. Mana balonlarimiz. Salonlarni ko'rsatib o'taylik endi. Mana mashinamiz salon holatlari. Salonlarimiz, sidenlar holatlarimiz yaxshi holat, o'rta holatda. Mana bu pollarda ham lilonlarimiz o'rta holatdan hali yaxshiroq. Mana bu patolik holatlari. Patolik holatlari hali yangidan ozroqqina o'tibdi bu ham. Aka, narx qancha buni? Narxi 110 million deyapsiz? Kelishayotgan joyi bor, nasib bo'lsa. Qayerda mashinasi? Zomin. Mashina zomin qayerda? Duobada. Mashina zomin duobani mashinasi, tushunarli. Aka, ishlab yurgan mashina. Yurgan. Mahallada qancha qildi? O'zaringda, misolchi kimga sotaman degandirsiz balki. 105 qildi, variant qildi-da. Sizga variant ham ko'n yo'qmi? Yo'q, aka. Yilga qildi, o'zi. Bir yilga yetib kelganda bunday qilasiz-a? Yo, boshidan yarimini beraman, qolganini bir yildan keyin beraman dedim. Ha, tushunarli. Sizga aka faqat naqdga? Yangi oyga bo'ladi, lekin yilga bo'lmaydi. Ha, 1-2 oy yetmay qolganiga bo'ladi. Bartirga aka, Daiwa beraman, misol uchun Nexia beraman. Faqat sizga naqd pul kerak-a? Xo'p, eshitdilaring, akamga faqat naqd pul kerak debdilar. Aka, naqd pul bilan odolasa qancha bir? 90 ming, 90, 95 ming bilan ish bitadi, bo'larman. Naqdsizmi desha? Oldingizga kelib sanaydi pulni. Bu qolana odolasa. Eshitdilaring, 95 ming dollarga qadar olsa naqd pul bilan ish bitadi debdilar. Yana ham kelasizlar, akam o'zlari bilan savdolashasizlar. Aka, telefon nomeringiz? 94-li 199 45-99 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, Yukortar Isuzu'dan davom etamiz. Isuzu'ni orqa tarafdan Yukort degan qilishgan ekan. Bitta obunachimiz so'radi, mana bitta mashina o'shandan keldi. Xudo xolasa o'shandan ham olishga harakat qilamiz. Yili 2010-yil. Aka, bu orqalariga hamma narsa dokument ishlari hamma narsasi bo'lgan-a? Hamma narsasi bo'lgan. Orqa taraf necha metr uzunligi? 5 metr. 5 metr. Ana Isuzu'lar zavodskoy deb bo'lganmi shunda? O'z zavodskoy. Zavodskoy, ha? Bu o'zi odam tashiganlik bo'lganmi? Odam tashigan bo'lgan. Bu g'uzovoyni qilingan. Ha, g'uzovoy qilingan, dokumentlari qilingan, hamma narsasidan joy-joyda. Motor qanaqa motor? Isuzu avtobus motori. Isuzu avtobus o'zining motori, ha? Tushunarli. Zadniy mostlar yaxshimi aka? Zadniy most yaxshi. Ramalari shunda nima bo'ladi? Butunmi? Ramalari butun bo'ladi. Bu mana bu dabovkami, radiatorlar? Dabovka. Radiatorlarimiz dabovka. Mana bu tak holati. Balonlarni ham ko'rsatamiz. Balonlarimiz ham o'rta holatda. Hammasi bir xil maka balon. Hammasi bir xil balonlarimiz. Mana bu mashinamiz orqa tarafdan ko'rinishi. Xo'p, hammasi balonlari bir xil deb akam aytib o'tdilar. Endi u tarafga o'tishga hojat yo'q deb o'ylayman. Aka, buni bitta ochib yuborsangiz. Mana bu mashinamiz salon holatlari. Salonlarni ham bir ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bismillah. Ana. O'sha avtobusning ichki qismi, kabina qismi ko'rib o'tasizlar. Tippada luklari ham bor. Ana bu tippalarga ham obshipka qilishibdi o'zlari. Tippada mana pardalari, tippalarda bir burchakda kolonka qo'yishibdi. Orqa tarafda ham mana shu yerga bitta sidena qo'ysa ham bo'lar ekan bemalol. Mana bu
oldu tarpedalarda. Tarpedalarda yorulgan singan joylarimiz ko'rinmadi. Magnitofonlarimiz, skorli chaklarimiz zavodskoy turibdi. Aka, probek qancha bo'lgan bunda? Probek qancha bo'lgan? Halolmi? O'zinikimi? Uni oldin bu avtobus qatnaganmi liniyada nimadadir? Aka, menim 1 yil bo'lganimga. Ha, o'g'lingizga 1 yil bo'ldi. Qancha bo'lgan? 60 ta olib keldim. 60 ta, 61 ming bo'lganmi? 61 ming. 640 dan o'tganda shunda? 640 dan o'tgan mashinamiz. Tushunarli aka. Narx qancha aka? 20 ming ko'rdingiz. 20 ming dollar. Sal qimmat emasmi aka? Qayerda mashinasi? Moshin, zomin, pishaharda moshinasi. Pastda endi ishlab yurgan moshin. Shu kunda milisha ko'p xarajatlar bormi yo'qmi? Hozircha men o'zim minibman aka. Tushunarli. Moshinda o'zi 1 yillab kelgan, 1 yillab men umuman xarajat bo'lmadi. Tushundim aka, tushundim. O'qiganingizdan beri xudo xolasa xarajat qilganingiz yo'q, xarajat yo'q. Moy yemaydi. Tushunarli. Narx qancha aka? 20 ming. Qanchaga qildi o'zaringda bermadingiz? 17.5 ming, 17 ming so'rayapti. Bermadingiz. Bermadim. Men nasiga so'rayaptim. Yo'q. Vikiga so'rayaptim. Yo'q, u Samarqandda bolalar so'rayapti. Ha. Ular hali kelamiz deyapti. Ha, chet internetda gaplashgansan ular bilan. O'zi bu egasi men Samarqandga olib kelganman. O'sha egasi aytdim. Egasi. Aytayapti, ko'ramiz deyapti, faqat u. Ha, rasmida shegansiz ular, rasmda ko'rib 17 ming qilgan. Ayg'ini kelishamiz deyapti. Xo'p aka. Xato xolasa, oxir misol uchun ko'radigan odam ham oxir narxini aytsin. Ana misol uchun sizga ham taqalgan joyi bo'ladi-ku. Shunchaga beraman, undan erga o'kajon bir sumga loj yo'q. Bularni ayting. Ma'qul bo'lsa ko'rishadi. Sumga bo'lsa 240 million, 45 million, 46 million bo'ladi-ku, masalan, dollar aniq bo'lsa. Aha. 240 million bo'lsa beraman-da. 240 million? Hozir qon o'tirgansiz-da. Xo'p, ishlarning narxini 20 ming debdilar, 20 ming kursga chaqasizlar. Ha, hozir akam aytibdilar, o'sha kursdan misol uchun 12 ming bo'libdi hozir. 12 ming bo'lsa kursga chaqasizlar, 246 million bo'layotgan bo'lsa debdilar, 246 milliondan 6 million nuti beraman, 40 million debdilar, to'g'rimi? Oxiri so'mga 240 million, bo'lari. Undan yerga imkon yo'q. Tushunarli. Ishlar ham narxini faqat naqdga ham aka? Barter imkon yo'qmi? Barter, marter imkon yo'q, faqat mashinamiz naqd pulga 240 million oxiri. Telefon nomeringiz 99 li 746 746 9942 9942 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, o'zingizga bo'lsin. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. Gazel bor ekan, 95-yil yuk ortar mashinamiz. Aka, motorlarimiz qanaqa motor? 20 motor, 10 motor. Motorlarimiz qachon bo'lgan aka? Oxir marta motor. 2 oy oldin motor. 2 oy oldin bo'lgan. Undan keyin mashina ishlab yuribdi. Motorimiz moy yemaydi shu kunda. Zadniy moslar qanday aka? Ovoz bormi, yo'qmi? Ovoz chiqarmaydi. Ovoz chiqarmaydi. Razetkalar ishlaydi. Anaqa ramalar butunmi? Ramalari butun. Shunaqa usinelni qilingan motorlar ramalarimiz. Balonlar hammasi bir xilmi aka? Orqalar yangi balon, oldilar mana o'rtadan salgina yaxshiroq holatda hali. Bu dabovka, radiatorlarimiz, dabovka radiatorlar ishlayaptimi, ishlatyapsizmi? Endi salqin bo'lib qoldi havo. Mana bu mashinamizning tag holati. Mana ishlarim, radiatorlarimiz ham qo'shimchasi ishlayapti. Mana balon holatlarimiz. Balon holatlari orqa taraflar yangi balon turibdi. Oldilari ikkita, faqat ikkita oldi o'rtda, o'rta holatda. Tushunarli. Bu uzunasi necha aka? 480 aka mashinamizning uzunasiga. Gazel so'raydigan obunachilarimiz, xudo xolasa bugun gazeldan faqat uvazgildan bo'lyapti. Zildan bitta video olishga harakat qildik. Nariyalarni ham bir ko'rib o'tamiz. U nariyalari bitta ikkitasi olingan video ekan. Bu videoga qaytamiz. Mana bu pastda o'zini lilonumlarini o'zlaring ko'rib o'tasizlar. Patolik holatlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Mana bu sidinlarimiz. Sidin chexollari ham o'rta holatda. Oldi tablo tarpedalarda yorilgan, singan joylari unaqa ko'rinmayapti. Mana bu skotch qilib qo'yishibdi mana bu yerda. Magnitofonlari bor. Mana bu radnoy rullarimiz, mana bu o'zini radnoy tablolari. Laboy oynamizda ham singan, yorilgan joylari ko'rinmadi. Bittagina tosh degan joychasi bor ekan kichkina. O'shani ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Ha, mana bu yerda bor ekan. Mana bu joyga qaramayapmiz. Mana bu yerda. Oynalar elektronniymi? Oynalarimiz elektron ekan, pultda ochilib yopiladi. Unisini bilasizlar, o'zlaring super salon. Aka, narx qancha? 85 deysiz. Narx 85 deysiz, kelishayotgan joy bor-a? Qayerda mashinasiz? Zaribdorda. Mashina Jizzax Zaribdorda mashinasi 85 million. Aka, mahallada qancha qildi o'zlaringda? Mahallaga olib chiqmadim. Tramvay bozor. Tramvay bozor. Aka, sizga Vikiga imkon bormi yo'qmi? Vikiga yo'q. Vikiga chiqmaydi. 1-2 oy nasiyasigacha. Misol uchun puli 10 million, 5 million pul yetmay qoldi. Unga qilib berasiz-a? Tushunarli.
Aka qancha bir 65 millionlar bilan ish bitadimi klient? Dadingiz qancha? 75 Xo'p, ishchilarning 75 milliondan oshirib so'rasa, xudo xolasa mashina sizlarga bo'ladi. Telefon nomingiz? 99 311 93 74 93 74 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Gazellardan davom etamiz. Yuk o'rtar gazel mashinalarimiz 2006-yil aka. 2006-yil gazel. Mashinalarimiz, motorlarimiz, plitka motorlar. Nechta dedingiz modelini? Motorni? 406. 406. Akkumulyatorlarimiz yangimi? Yangi. Akkumulyatorlar yangi. Motor qachon motor bo'lgan oxir marta aka? Olib ketgan hali. Tushunarli. Hali. Tushunarli. Shunda olib ketganda bo'lsa necha kun bo'ldi olib ketganiga? Necha kun bo'ldi chiqqaniga o'z motordan? Motordan bir oydan oshdi. Hali yuk ortmay unaqa qiynamasdan mashinani olib ketgandan chiqarib yuribsiz, ha? Tushunarli. Balonlar yangimi hammasi? Oldi ikkita yangi, orqalar. Xo'p, oldi ikkita balonimiz yangi holatda, orqalar mana 60-70% deb egalarini o'zlari ham aytib o'tdi, eshitdilaring. Ramalarimiz qanday aka? Ramalar butunmi? Ramalarimiz butun. Zadniy mosda ovoz bormi, yo'qmi? Zadniy mosda ovoz yo'q. Gaz balonimiz nechtali? 4 ta 50 talik gaz balonimiz bor ekan. Tipida tentiga dokumenti bormi yo'qmi? Tipida tentiga dokumentlaridan muammosi yo'q ekan. Tentga ham bemalol ruxsati bor debdilar egalari. Bu uzunasiga necha aka? Uzunasi 3 ton, lekin markasi 420 ga ruxsati. 420 ga 3 ton ekan, 420 gacha ruxsati bor ekan. Eshitdilaring o'zlaring. Endi gazel minib yurgan akalarim o'zlari bemalol hammasini tushunadi. 2014 yangi gaz balonlar 2014 hali 2014 kelmadi. Ha, 24 deysiz. 2014 deki men tushunarli. 2014 men 24 deysizmi debman. Xo'p, mana sidena holatlarimiz, menimcha gazellarga bu idealni salon deb o'ylayman. Ana sidenalarimiz, chexollari ham yaxshi holatda turibdi. Ha, pastda mana korpusi lilonlarimiz bor. Oldi torpedalarda singan, yorilgan joylarimiz xudo xolasa ko'rinmadi. Mana bu tablolarimiz, krugi 5 krug 6 krug bo'libdi. Egalari aytishi bo'yicha bu krugini aloqasi yo'q debdilar. Aka, bu oynalar podyomlik pultdami? Oyna podyomliklarimiz elektronlimi? Elektronli oyna podyomlarimiz. Labo oynamizda bitta ikkita yoriq ketgan joyi bor ekan. Ana o'zlaring ko'rib o'tasizlar o'sha yoriq joyini. Labo radni almashtirish kerak. Tushunarli. Aka, narxi qancha buni? Narxini 10 ming so'rayapti. 10 ming so'rayapsiz, kelish bir ekan joy bor, ha? Qayerda mashinasi? Gulistonda. Mashina Jizzax Gulistonda mashinasi. Dokumentda muammosi yo'qmi? Yo'q, muammo yo'q. Dokumentda muammosidan yo'q, hamma narsasi. Xo'p aka, Gulistonga olib chiqdingizmi kecha shanba kuni? Ha. Qanchaga bermadingiz? Bermagan, realni aytavering. 105 million qilishdi. So'mda? Siz 10 ming qilgansiz, ular 105 million so'mda qilgan, bermadingiz. 105 million so'm bo'ldi. Xo'p aka, o'sha bermagan 105 millioningizga berasizmi, xudo xolasa? Ular mun chiqsa. Yana qo'shib beramiz. Ozgina. Dadingiz 10 ekanda. Xo'p, eshitdilaring, 105 millionga berilmagan mashin 105 millionga xudo xolasa qo'shasizlar, mashina sizlarga bo'ladi. Hurmatli obunachilar, kommentariyada yozib qoldirasizlar, 105 millionga mashin arziydimi, arzimaydimi? Xo'p, 105 dan yuqoriga dedingiz, qo'shsa beraman dedingiz. Tushunarli. Mashina hamma narsasini aytib o'tdik, motor, hamma narsasi xarajati yo'q mashina. Mashina shunday bo'lsa, shunday bo'lmasa, telefon nomingiz? 91 91-li 500 55 05 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana biz yilimiz o'tgan safar olingan, mana bu gazel degasi ruxsat berishmayapti. Isuzni ham so'rab o'tganmiz o'tgan safar. Bularni so'rab o'tdik. Bulardan video oldik, mana bulardan video oldik. Ha, bu tarafda zilla ko'plari o'tgan safar ham bozorga chiqqan ekan, shuning uchun bulardan videoga olmayapmiz. Mana biz hammasini ko'tarib qo'ygan gazel uchimiz ham anchadan beri hali sotilgani yo'q. Bitta mana shu uvozni so'ramagan ekanmiz, mana shu uvozdan hozir video qilishga harakat qilamiz. Yili necha aka? Xo'p, bu gazel uch, hurmatli obunachilar, adashibmiz, endi o'tgan safarga o'xshatib yuboribmiz. Bu o'tgan safar shaharda o'zida chiqqan bitta gazel uchimiz bordi, shunaqa samosvalli, biz o'sha deb o'ylabmiz, biz adashibmiz. Yil necha deysiz? 87. 87 yil gaz 53 samosval. Mana mashinamiz holati. Aka, bu hamma baloni yangimi? Yangi. 6 ta balonimiz ham yangi. Ramalari butunmi? Butun. Zadniy moslachi, ovoz bormi yo'qmi? Yo'q. Zadniy mosda ovoz yo'q. Bu podyomlik nimaniki? O'ziniki. 53 o'ziniki. 53 o'zi. Yaxshi, 53 o'zini gaz podyomniki debdilar akam. Tushunarli aka. Aka, zadniy mosda ovoz yo'q dedingiz. Motor qachon bo'lgan? Ha, bo'ldi. Yaqinda qilingan. Yaqinda qilingan? Ha. Qayerdami? Xo'p aka. Tushunarli. Masaj, masaj. Ha,
Aka, endi bir pas tushib turasiz. Bo'ldi. Motorlar qachon bo'lganlar? 2 oy. 2 oy bo'ldi. Hali olib ketganmi mashin? Tushunarli. Forajni mashinasimi? Forajni. Mashinamiz forajniki. Ana forajni shivasini Rossiyaga bo'lsa ham taniydi odamlar. Xo'p, lilonimlarimiz bor. Mana bu sedan holatlarimiz. Mashinamiz forajni mashinasi, eshitdilaring. Aka, narxi qancha buni? 70 narx. So'mdami? Ha. 70 million so'm kelishayotgan joy bor. Benzinda yuramiz. Yo'q. Mashinamiz benzinda yurmaydi. Ha, tushunarli aka. Mashinamiz benzinda yurmaydi. 70 million so'm kelishayotgan joy bor, ha? Bor. Xo'p, mashinamiz forajniki, kami bor. Nasiyaga chiqadimi? 1-2 oyiga. 1-2 oyiga bo'ladi. Vikipga chiqadimi? Bo'ladi. Vikipga. 2 oyiga bo'ladi. Vikipga chiqadimi? Ha, chiqadi. Vikipga ham chiqarsa bo'layotgan mashina 70 million so'm kelishayotgan joy bor. Qanchaga bermadilar aka? 60 ga bermadi. 60 ga bermadingiz? Bo'ladigan joy 65. Xo'p, mashinamiz bo'layotgan joy 65 million deyaptilar. Telefon. Telefon nomeringiz? Sog' payt nomeri. Telefon nomeringiz aka? 94. 94li. 348 2344 nomerlarga telefon qilasizlar, mana Sohib akam o'zlari forajdan mashinaniki. Mashina. Aka, savdingiz bo'lsin, charchamang. Dokumentlar muammo yo'q, so'rang dokument. Bo'ldi. Xo'p, Isuzu so'ragan akalarga yukortar, Isuzu avtobus bo'lgan aka bu ham. Avtobus bo'lganda mana yukort degan qilishgan akalar bitta obunachimi so'radi. Obunachimizga mana xudo xolasa bozorda ikkita bor ekan, ikkalasini ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Yil necha aka? 12. 2012. Xo'p aka, motorlar qanday? Qachon bo'lgan motor? Motorlar yaxshi. O'zinikimi? Uzun motori. Qachon bo'lgan oxir marta? Moy yemaydimi hozir? Yo'q. Hozir moy yemaydi. Zadniy bo'lsa-da ovoz bormi-yo? Yo'q. Zadniy bo'lsa ramalari ham yaxshi holatda. Tushunarli. Aka, bu uzunasiga necha bo'lgan? 520. 520. Dokumentlardan muammosi yo'q-a? Yo'q. Tushunarli. Xo'p, hozir aka, mashinani bitta ko'rsatib o'taylik, keyin xudo xolasa narxlar bilan bir tanishtirib chiqamiz sizlarni. Xo'p, balonlar. Xudo xolasa aka, hozir. Mana balonlarimiz, balonlarimiz yangi holatda turibdi, o'zlaring ko'rasizlar. Orqa balonlarimiz o'rta holatda. Mashinamiz orqa tarafdan ko'rinishi ham bir ko'rib o'tasizlar. Xo'p, mashinamiz salon holatini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu mashinamiz salon holatlari. Bismillah. Oldi torpedalarni ko'rib o'tasizlar. O'sha endi avtobusni hammamiz ko'rganmiz. Mana oldi torpeda holatlari. Mana zavodskiy rullarimiz, zavodskiy tablolar, magnitofonlar, oldi obshipka holatlari. Tippalarda mana luklarimiz bor, kolonkalarimiz bor. Mana bu orqa tarafda ham o'zlari ham chiroyli qilib obshipka qo'yishibdi. Aka, bu qancha avtobusda yurgan, qanchadan keyin bunga o'tgan aka? Siz shunda sotib olgansiz? Necha yil bo'ldi olganingizga? 5 oy bo'ldi. 5 oy bo'ldi. Xo'p, endi sotishga qaror qildingiz, sotib olasiz. Aka, mashinani shu kunda nima xarajati bor? Xarajati yo'q, bitta bufer faqat. Faqat bittadan shu bufer, ha? Mana obunachilarimiz bitta mana shu buferda aybi bor ekan. Akam o'zim urib olganman debdilar. Ko'zi orqa? Orqa 25 kuba yuk ortishga mo'ljallangan orqa tarafimiz. Aka, buni narxi qancha? 18 ming so'rayapsiz, kelishayotgan joyi bor-a nasi bo'lsa? Qayerda mashinasi? Jizzax Qalyan. Mashina Jizzax Qalyan mashinasi. Tushunarli. Aka, qanchaga bermadingiz? Mahallada kimdir so'radimi o'zimizdan? 16 mingga bermadim. 16 mingga bermadingiz. 16 mingga qo'shsa berasizmi xolisa? Qancha 16 mingga xolisa? 200-300 mi? Yo 500-600 mi? Eshitasizlar, 16 mingga ustiga qo'shasizlar, xudo xolisa mashina sizlarniki bo'ladi debdilar. Telefon nomeringiz aka? 90. 90li. 229. 43. 73 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, mashinalar qatoridan davom etyapmiz. Gaz 53 yangi vipskasi ekan bu. Mana mashina holatimiz. Aka, yili necha buni? 90. 90-yil. Motorlarimiz qanaqa motor aka? Motor o'ziniki. Motor o'ziniki, 53 motor, ha? Zil korobka. Zadniy bo'lsa-da ovoz bormi yo'qmi? Yo'q. Ramalarimizchi? Butun. Ramalarimiz butun. Motor qachon bo'lgan aka? Motor 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Undan keyin yuribdi mashin? Moy yemaydi-a shu kunda. Yo'q, moy yemaydi. Tushunarli. Balonlarimiz hammasi yangimi? Hammasi yangi balonlar, yevro balonlar. Mashinani bir ko'rib o'taylik, keyin qolgan narsalarni yana bir so'raymiz. Xo'p aka. 7 ta gaz balon. Ana bu tag holatlari. 7 ta gaz balon. Gaz balon 7 tami? Necha kilometr yurasiz bundan? 400 km. 400 km. Mana bu mashinamiz ichki qismi. Uylarni qarang, uyda yo'q. Ha, uydagilarni solib qo'yganman deysiz-da. Tushunarli. Qavon ortibsizdan aka? Qavon ortamiz.
Moşina kavundu moşinası. Ake kayırdı moşinası bu? Sırdaryo onu kimi? Kayırdı ki? Sırdaryo havasında moşinası. Çınarlı ake. Ramalarımız bütün dediyiz. Oltuda balonlar yenge. Moşinin içinde haricatı yok kendi. Moşinanın haricatı yok. Fakat üstte İGAS'ın almıştık gibi dediler. Lilonlarımız kurtulsunlar. Lilonlarımız orta halatta. Bana bu sidene halatlarımız. Patalı halatlarımız da yaş halatı durdu. Bana bu oldu. Şoför ötedikten önce kısım kurmuşlar. Laboy oynalarımız da singen yorulgun cüyleri kurulmadı. Magnetofon kalonkalarımız yok. Aken ha kança? 80 milyon diye yaptık gelişti bir abi. 80 milyon kili çeken cüyü bu ha? Ake, keçe op çıkıdıyız mı Gülüston'a? Yok. Kançaya bir madiz? 67'ye bir madiz. 67, 80'de deyiz 67'ye bir madiz. Evet. Uşa bir madiz gibi biraz mı o da orası? Kirişen, kele verirse, soğudaksa. Vikipi'ye mi yok? Vikipi'ye yok. Nasıl yaşıyor? Bir iki gün. Bir iki gün mü? Bir iki oy. Bar. Bir oy nasıl yaşıyor? İmkan var. Ho, barter geç. Barter geç. Dayı olacağım. Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3. Jüguli bugün gelemez. Bu Jüguli Jüguli gelemez fakat Daiwa bu sefer dolasa barter game kelishamiz debdilar. Telefon nomeringiz. Üstüne bir rensiyasi. Ha, ishtilaring gender agar beraman desalaring, xudo xolasa ustiga ham gaplashamiz. Ustini pulini ham kelishaveramiz debdilar. Telefon nomeringiz. 94lik 162 8505 8505 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, yuk ortar mashinalar qatoridan davom etamiz. Gazelimiz bor ekan, yili 2012 yıl. Motorlarımız sotka motor deyipti. Akam. Mana moşina motorları. Yakında size kança buldu ki? İki oy mu çoğu? İki oyla buldu. Moşinamız motoru ki iki oydan az rokuna utup deyiptiler. Akam akumulatörlerimiz yakışı. Hatta olası kış geçe, bahor geçe gidip bir adı. Yakışı. Akumulatörlerimiz yakışı deyiptiler. İştiler. Motorlarımız iki çoğu buptu. Motor buganı geldi. Düşünürlü. Akam ramalarımız bütün ha? Bütün. Bu uzun asıya ne için? 5.20 dokumenti momos yok ha. Benzin de yuradı mı ki? Yuradı fakat nasozun ulaşıyor bu. Nasoz koyuş kere benzin de moşinamız yuradı. Ramalarımız bütün. Zadni mosta ovoz yok ha? Yok. Çınarlı. Razatkası bor. Çınarlı. Balonlarımız ki hamması bir kıl mı kolat? Arka Japonski balon. Hop. Arka Japonski turtta balon oldu. Prastoy uzunu prastoy balonu deyiptiler. Hop. Oldu balonlarımız. Ana kurt utasılar. Urtta kolatta balonlarımız. 40% bor balonda. Mana bular mana 50% o'rta holatda mana bular deb aytsak bo'ladi bemalol. Mana bu mashinamiz tag holatlari. Mana bu mashinamiz orqa tarafdan ko'rinishi tepalarida tentlarini o'zlaring ko'rib o'tasizlar. Keling aka salonlarni ko'rsataylik, keyin xudo xolisa narxini aytib o'tamiz bitta. Mana moşina salonları, işlerde mana kurtuşla kalonkalarımız var. Sidene holatlarımızdan orta holatta üstüge çihol taksalarını buladı bimar ol. İşlerde kalonkalarda ayıtı buttuk, oldu tarpedada yorulgan singan joylarını kadırıp kuramız. Tarpedalarımızdan orta holatta türüptü. Mana rullarımız, mana bu tablolarımız. Skor reçek, magnetofon, laboy oynamızda bitti ortaga toş deygen qolgan joyga taqib ketgan ekan yorug'i. Tushunarli. Aka narxi qancha buni? 140 million deyapsiz, kelishakan joyi bor nasi bo'lsa. Tushunarli. Qayerda mashinasi aka? Jizzax. Mashina Jizzax Boburda mashinasi. Aka Boburda o'zida qancha qildi? Olarmi odam? Narx sanayib, narx sanayman degan. Narx qani? 110. Siz qancha deyapsiz? 140 mi? Oho, ancha ekan raisa. Aka o'sha 113 ga qancha qilib sotib olasiz egasiniki bo'ladi mashina. Olarmi odamniki? Savdo mashinasi savdo. O'sha 113 dan o'tadan ekan. Eshitdilaring 113 dan xudo xolasa ozroqqina o'tar ekan, naq olarman bo'lsa xudo xolasa bersa beraman debdilar. Aka sizga faqat naqga, nasiyaga 1-2 ketmay qolganiga vikipech qanim? Vikipech qilmayin. Barterga imkon bormi? Xo'p, barterga imkon yo'q, nasiyaga 1-2 oyga xudo xolasa kutib turish ham imkon bor debdilar, lekin vikipech qarmayman mashinani debdilar. Telefon nomingiz aka? 90li 539 97.07 02 97.02 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, katta mashinalar endi shu bilan yakunlaymiz. Biz ham o'zimizni qiladigan ishlarimiz bor. Xudo xolasa o'sha ishlarimizga ketyapmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalga yangi bo'lganlar, yangi kirganlar kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bizning Instagram kanalimiz ham bor. Xudo xolasa Instagramga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat.